Hech qisi yo'q. Bo'p turadi. Pulingizni olib qo'ying, hammasi joyida. Oling. Sog' bo'ling. Nima haqida gaplashayotgandik? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tanishingizmi deyman? U kishi Shokir Hamidovich bo'ladilar. Qandolat ishlab chiqarish korxonasining rahbari. Demak, yaxshi tanirkansiz-da uni? Biroz taniyman. Men biroz ilgari ularni korxonasida ishlaganman. Ha, yo'g'i. Keyin nega u yerdan ketdingiz? Boya aytdim-ku, dugonamni bolasi tug'ilgandan keyin. Ha, tushunarli. Shunaqa. Xullas, Durdonaxon, hammasi uchun sizdan uzr so'rayman. Nimagadir har galgi uchrashuvlarimiz juda ham g'ayritabiiy bo'lyapti. Nimaga unaqa bo'lyapti, o'zim ham tushunmayapman ochig'i. Lekin bilasizmi, menga juda ham yoqyapti. Esdan chiqmaydigan bo'lyapti, to'g'rimi? Hali men o'z uyimda sizni ko'rib qolaman. Hali siz menga bir tarsaki tushurasiz. Ana endi bunisi eslab kulib yuradigan bo'ldi. Mayli. Endi keta qolay. Yo'q, Durdona, men boshqa vaqt buyurtiraman. Yo'q, ovora bo'lmang. Shartmas. Men uyga borishim kerak. Ha. Shunda ham ko'p qolib ketdim. Jasurjon yonda bo'lishim kerak. Yaxshi. Faqat siz meni pastda 2 daqiqa kutib tura olasizmi? Ha. Rahmat. Shahriyor. Labbay, eshitaman. Senlarni ogohlantirganmidim? Senlarga aytgandim, ogohlantirgandim. Mehmonim nozik. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. To'g'ri. Aytgandim. Nimaga bo'lmasa meni sharmanda qildilar mehmonim oldida. Uzr, boshqa qaytarilmaydi. Ey. Uzringni ichi. Borganda ana ovqatga qo'shib pishirib yegin. Tushundingmi? Eplasang ishla, eplamasang bor. Bo'shatib qo'y joyingni. Nimaga? Nimaga aynan men? Nimaga aynan menga kelganda shunaqa ishlar bo'lish kerak? Ha, nimaga? Yo sen javob berasanmi? Gapir. Xo'jayin, is qilavermang. Bo'lar ish bo'ldi. Uzr. Shahriyor, eshitaman. Bilasanmi, men tog'amga qo'ng'iroq qilaman. Seni
Bugundan boshlab bu restoranga farrosh qilib qo'yadilar. Sendan baribir ish boshqaruvchi chiqmas ekan. Ishni mana bularni yig'ishtirishdan boshlaysan. Tushundingmi? Sen bo'lsang yigitchi, yoqqa kel. Bugundan keyin qorini ham ko'rmay, tushundingmi? Joyini bo'sha. Shu yetmay turdi. Uzr aka. Ha, hech qisi yo'q. Xotira ma'lum. Endi o'zim zavodimda ishlaysan. Bilasanmi? Bunaqa ish senga yarashmaydi, o'g'lim. Bunaqa ishlarni sen o'zingga yib ko'rishing kerak emas. Bilasanmi? Bir kun yoshligimda bakrashkalarni yig'ib, uni ichiga choy quyib, rosa sotardim. Boyish uchun. O'shanda kimsan Tursun Polat Boyovachchani o'g'li edim. Keyin bu gaplar dadamning qulog'iga yetib ketdi. O'shanda meni oldilariga chaqirib shunda dadam sen nega choy sotib yuribsan deb sen o'zing o'g'lim kim bo'lmoqsan deganlarida men katta choy sotuvchi bo'lmoqchiman deganimda shunda dadam o'g'lim sen o'zingga yarashadigan o'zingga yoqadigan ishni qilsang pul seni o'zi qidirib keladi degandilar. O'sha payt bunaqa ishlar senga yarashmabdi deb meni urishib bergandilar. Ana shundan keyin men o'zim sevgan ishni qiladigan bo'ldim. Pulam topdim. Boyligim ham topdim. Shuning uchun o'g'lim. Inson o'zini oldiga katta-katta maqsadlar qo'yib yashash kerak. Shunda albatta maqsadiga yetishadi. O'g'lim. Kechagi hujjat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shokir Hamidovich o'zlaridami? Ayo, chiqib ketishdi. Yo'g'e. Qachon? Ancha bo'ldi. Mayli, keyin kelarman. Mayli, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Durdona xon. Hammasi uchun yana bir bor rahmat sizga kattakon. O'ylaymanki, oxirda bo'lgan ish sizni dilingizga ortib qo'ymadi. Hech qisi yo'q, bo'lib turadi. Lekin siz o'rningizda bo'lganimda xafa bo'lgan bo'lardim. Bunday tushlikni hisobga olmagan bo'lardim. Yaxshi ham men o'rnimda emassiz. Ha. Mayli. Taklifimni rad qilmaganingiz uchun sizga juda ham katta rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Durdona. Ha. Yana qachon ko'rishamiz? Yana birorta bahona o'ylab topganingizda. Gapiyo. Unday bo'lsa ertaga yo'q bahona o'ylab topaman. Yo'q, hazillashdim. Tag'inavora bo'lib nimadir o'ylab topmang. Men endi ish topib ishlashim kerak. Shu bilan vaqtim bo'lmaydi. Ha. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, o'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat. Shokir Hamidovich, uzr bezovta qilgan bo'lsam. Men ketsam maylimi? Nima? Uyga ketsam maylimi demoqchi edim. Ha. Ish vaqti tugab qoptimi? O'tpam ketibdi-yu. Ha, mayli. Bora qoling. Xo'p. Yaxshi yetaveri. Ha. Menga qarang. Labbay. Ha, Shahriza. Meni bu hech kim so'ramadimi? Ha, yo'q, so'ramadi. Ha, ertalab kuyoving sizni so'rab kelgandilar. Ha, shunaqa deb. Ha. Mayli, siz boravering. Xayr, sog' bo'ling. Ketavering. Yana ayt. Nima, ijarada turaveramizmi degan? Ha, bunaqada pulchi deydimi qizim? Ha, meni ham orzu havaslarim bor degan. Bo'lmasa og'zingdagi oshingni oldirib qo'yasan. Ertaga qaynatangdan keyin uy kichik o'g'liga qolib ketadi. Ijarami ijara, sarson bo'lib yurasizlar keyin. Ana shuning uchun uyga qaytishga bir ammallab ko'ndirgin. Ko'nmayaptilar-da, oyi. Mundo pishiqroq bo'lsang-chi, a? Ha, rol o'ynagin. Beton uy yuragimni siqyapti deysanmi? Ko'lim aynayapti deysanmi? Mazam bo'lmayapti deysanmi? Ha, ish qilib rol o'ynagin-da bir ammallab ko'ndirgin eringni. Bunaqada uysiz qolib ketasan-ku. Mayli, oyi, siqilavermang. Bir gap bo'lar. Bo'pti, oyi, men ketdim. Azamat akam ham kelib qolarini. Shomgacha kelaman degandim. Ha, menga qaragin. Hali bo'yingda bo'lmadimi? Yo'q, bo'lmadi, oyi. Voy xudoim, kimga tortding o'zi? Uf. Bo'p qolar, oyi, siqilavermang. Ha, bo'pti, menga qaragin. Issiqroq kiyinib yurgin, ehtiyot bo'lgin. Shamollab qolmagin yana. Bo'pti, yaxshi o'tiring. Xo'p, o'zingga ehtiyot bo'l. O'tiraman, o'zim ketaman. Yaxshi o'tiring. Voy, bo'pti, yaxshi yetib ol. Ha, bo'pti. Voy, qizim ey. Bir ham otangga o'xshagan bir bo'sh, lappashang, lattasan ey. Oy. Voy, dadasi, turdingizmi? Kim lappashang? Ha, qizingiz-da, kim bo'lardi? Qizimga hali meni g'ibatim qilyapsanmi? Ha, yo'q, dadasi. Hə,
Ha, nima gap ekan? Tinchlikmi ishqilib? Tinchlik? Nimaga kelibdi? O'zi, yo'dan buyodan gaplashib o'tirdik. O'zi yaxshi dam oldingizmi? Ey, xotin, seni ovozingdan dam olib bo'ladimi? Ertalabdan valdir-valdir shang'ir-shang'ir qilasan quloq tagida. Voy, ovozimga nima qildi? Bor, ovqatingni olib kelgin. Ha, bo'pti, xo'p, keling. Babala, babam, babam. Asal, bolam, bolam. Voy, to'polonchi bo'lay, dadasi. Endi Jasurjonning hujjatlarini qonuniy qilib qo'ysak, nima deysiz? Bolaga familiyangizni berasiz? Albatta beramiz, onasi, albatta. Hozir bola kelinimizning akasining familiyasida ekan. Shunga ular bilan gaplashsak. Bolani biz qabul qilib olmoqchiligimizni aytsak, ertangidan qayerga borsak bolani hujjatini so'rashadi. To'g'ri aytasan. Nima deding, Durdona? To'g'ri. Yaxshi bo'lardi. Chunki endi bolani qarindoshlari bor. Ha, bola ishonchli qo'llarda qolgani yaxshi. Voy, o'zim o'rgili. Keling, akangizga ming rahmat. Shuncha paytdan beri nevaramizga qarab turishdi, ko'z quloq bo'lishdi. Keling. Labiyojon. Endi akangiz bilan keniz mehmonga chaqirsangiz. Xo'p bo'ladi. Ha. To'polonchi? Hey, to'polonchi. Nima dedi shunga dadasi? Ha, juda ham yaxshi bo'lardi. Baribir ham erta bir kun Jasurjon bizni nevaramiz ekanligini ular ham bilish kerak-ku axir. To'g'ri, dadasi. Qachongacha berkitib yuramiz? Shuni sig'ida tezroq hal qilganimiz yaxshida. To'g'ri aytasiz. Keyin kech bo'lib qolsa afsuslanib qolishimiz mumkin. Xo'p bo'ladi, gaplashib ko'raman. Avval o'zlari bilan gaplashib ko'rsakchi. Keyin xotinlarga o'zlari tushuntirarmidilar. Menga qarang. Ha, hujjat bo'yicha Nilufarxon bolani onasida. Endi ularni ham roziligini olishimiz kerak. Ha? Nimaga indamaysizlar? Durdona bugun qayerga chiqib keldi? Nima edi? Yo'q, o'zim. Ha, chiqib keldi. Qiziqyapsizmi? Yo'q, shunchaki so'rayapman. Ha. Uchrashuvga chiqib keldi. Uchrashuvga? Nima hayron qolyapsiz? Yoki mumkin emasmi? Yo'q, lekin kim bilan? Xabaringiz yo'qmi? Ular sevishyapti-ku. Sevishyapti? Anu kuni sizlarni oborib kelgan yigit bor-ku? Mashinada kelgan edi. Ana o'sha bilan. Yo'g'i. Kim aytdi senga? Kimdir aytish shartmi? O'zim ko'rib turibman. Bugun Durdonani o'zim bo'yantirib, uchrashuvga chiqarib yubordim. Bo'yantirib? O'zingiz ham haldan beri ko'z uzolmay turibsiz-u, lekin men siz uchun emas, boshqa yigit uchun bo'yantirdim. Siqilib qoldingizmi? Nimaga siqilaman? Haliyam unutmabsiz-da. Kimni? O'zingizni bilmaganlikka omin Qodir aka. Men hech narsani bilmayman. Xola. Ertaga Azamat aka kelishsa, Jasurjonni Nilfar Roysini uydan olib ketganimizni aytmay qo'ya qolaylik. Nimaga?
Keyin xotinlarni urushib yurmasinlar deymanda. Tushunmadim. Nimaga xotinni urushadi? Bilmayman. Endi shundan ham oralarga sovuqchilik tushmasin deymanda. Mayli. Indamay desang, indamayman. Amakinga ham aytib qo'yaman. Gapirib o'tirmaydilar. Rahmat. Elon, ishga odam taklif qilamiz. Qop savatiga. Qop savatiga. Uzr, Durdonaxon, xulab qopman. Yashdam oldingizmi? Ha, rahmat. Menga bering o'zingiz supuraman. Yo'q, yo'q. Qo'ysangizchi. Meni ham uyga foydam tegsa. O'zi shundoq ham ko'p foydasi tekkan. Irodaxon, buni qarang, kimdir yopishtirib ketibdi. Qop zavodida ish bor ekan. Qizlar uchun. Qanaqa ish? Tikuvchilik ekan, qizlar uchun. Bir borib ko'rsammikin? Unda borib ko'ring. Shu bugunoq boraman. Irodaxon? Ha, labbi. Akangizga qo'ng'iroq qildingizmi? Bugun kelishadimi? Yo'q, hali endi gaplashaman. Yana bir nima so'rasam, noto'g'ri tushunmaysizmi? So'ravering. Dadangizning boshqa o'g'illari ham bormi? Keyin o'sha kuni dadamni kasalxonaga olib ketishdi. To'yimiz kuni dadam kasalxona dedilar. Shundan keyin akam ham halovati yo'qoldi. Hozir ular ukalarimni uydan olib chiqib ketgan. To'g'risi, akam aytganlarga ishonmagandim. Demak, o'sha gaplar haqiqat ekanda. Rostdan ham dadam boshqa o'g'illari bor ekanda. Qani, yura qol. Chiq. Iya. Ertalabdan Iroda bilan qo'ng'iroq qilyapti. Allo. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Roldamisiz? Yo, yo, yo. Gapiror, yaxshimisan? Ha, rahmat. O'zingiz tuzimisiz, kenay? Ha, rahmat, rahmat. O'zing yaxshimisan? Maktabga ketayotgandik. Adolat bilan. Iroda opammi? Ha. Gaplashasanmi? Yo, yo, haliroq. Gaplashasam Iroda? Ha, xo'p, xo'p. Bugun siz bilan kenaymi? Oyjonim uyga chaqirayotgandilar. Qaynonayma? Ha, ha. Nimaga tinchlikmi? Ha, Jasurjon masalasida. Durdonani bolasi to'g'risida. Unga nima bo'pti? Sizga aytmaganmidilar, hozir Durdona biznikida turibdi. Qanaqasiga? Anunda aytaman deb gapimiz chala qolgandi. Durdona hozir biz bilan. Qaynonam qaynatam Jasurjonning buvisi ekanligini bilishdi. Durdona hamma haqiqatni aytdi aka. Ha, shunday. Shunga oyjonim sizlarni uyga chaqirayotgandilar. Kelsangiz hammasini gaplashib olamiz deyaptilar.
Kelaslami? Xo'p. Men ishdan bo'shab qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti, xo'p, kelar kela deb qo'yaman. Ketdingmi, aka? Aka, kechga qolamiz maktabga, ketdik? Ha. Ha, ketdik, ketdik. Assalomu alaykum. Kechirasiz, menga ish boshqaruvchi kerak edi. Xonalari qayerda? Bu yerdalar. Ha, bu yerda. Men e'lon bo'yicha kelgandim. Sizga kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Mayli, rahmat. Mayli. Assalomu alaykum. Men e'lon bo'yicha ish qidirib kelgandim. Shunaqa deng. Keling, marhamat. Xo'p. Demak, ish qidirib keldingiz. Ha, ish masalasida. Ismingiz? Durdona. Juda soz. Men ismim Ravshan. Men mana shu korxonani bosh menejeri bo'lib ishlayman. Ilgari qayerda ishlagansiz? Yoki o'qiysizmi? Men biroz muddat qandolat ishlab chiqarish korxonasida ishlaganman. Keyin to'qishdan ham xabarim bor. Ha, unday bo'lsa ma'qul. Bizga ham aynan tikuvchilikdan xabari bor qizlar kerak. Ha, qachonda ish boshlasam bo'ladi? Hujjatlaringiz tayyor bo'lsa, ertadan ishni boshlashingiz mumkin. Rostdanmi? Ha. Unda ertaga hujjatlarimni olib keberaman. Yaxshi, bo'lmasa ketdik. Xo'p. Qudalarimiznikidan olib kelganimizni aytmay qo'yuvringlar degan edi. Nimaga? Ha, er-xotinni orasida sovuqchilik tushmasin degandida. Raportingizga qo'l qo'yib, ta'minot bo'limiga chiqarib yubordim. Ha, keyin bolalarni molga chiqararsiz. Mayli. Xayr. Jasurni buva buvisi bo'lib chiqdi. Buni esa ularga Durdona borib aytibdi. Ha, shunga bizni chaqirishibdi. Sen tayyor bo'lib tur. Uyga borishim bilan tezda chiqib ketamiz. Durdona hozir ularnikida ekanmi? Ha. Bo'pti. Yaxshi o'tir.